bekor masjidni oldidan olibsiz. Bu yerga har kun namozni ovozi kelaverib sizni ziq qiladi debdi. Sagdiananing yo'li, Sagdiana masjid. Mana masjidning to'g'risida 8 qavatlik novostroykani 2-qavatda srochniga bitta uyimiz chiqqan. Budjetni narxda hozir ichkarini obzor qilamiz. Yaqinda mana shu masjidni oldidan bitta uy sotgandik bitta opamizga. U kishiga mana shu domda turadigan bitta odam aytibdiki, bekor masjidni oldidan olibsiz. Bu yerga har kun namozni ovozi kelaverib sizni ziq qiladi debdi. Qalbiga zarracha iymoni yo'q inson bu gapni gapiradi dedim opaga. Ko'plar niyat qiladiki, meni ham uyim masjidni oldida bo'lsin, 5 vaqt azonni ovozi kirib tursin uyimga, xayr va baraka kirsin deb ko'plar niyat qiladi. Lekin ba'zi bir shunaqa qo'shtirnoq ichidagi insonlar bor, qalbida zarracha iymoni yo'q. O'sha uchun ulardan tillaridan ichidagi po'qlari chiqib ketadi. Bu 3 xonalik, 2 xonalik xonamiz, 3 xona qilsangiz ham bo'ladi. Mana shu kuxnisi Sagdiana, mana shu masjidni to'g'risida novostroykani Zolotoy etaj 2-qavatda. Kattagina kuxna, hamma sharoiti bor. Duxontirni katyolga tochkalar chiqarib qo'ygan, faqat batareya qo'ymagan. Главный eshikdan kiraverish, mana shu prixoshka zona bo'ladi. To'g'rimizda kattagina zal bo'ladi. Mana shu mexki mebel hammasi turadi. Ukrainskiy pechka juda ham kattagina, kamida 5-6 mana shu xonaning o'zi. Bu esa detskiy xonamiz bo'ladi. Mana shu prixoshkadan kirganda o'ng qo'limizda mana shu detskiy xonamiz, remonti yaxshigina, faqat mebel qo'yish kerak. Bu esa общий sanuzelimiz bo'ladi. Sanuzel ham juda ham kattagina, unitaz, rakmenli va hamma sharoit bor. Ana endi kommentariyaga yozinglar. Masjidni oldidan uy olsa yaxshimi yoki yomonmi? Hamma o'z fikrini kommentariyaga yozsin.